İçki işler organlarında dastlabki tergovni to'liq ve xolisona olib borish, adolatni o'rnatish ve cinayet uchun jazo muqarrarligini ta'minlash, cinayetning sabab ve şaroitlarini aniqlash hamda cinayetlarni o'z vaqtida fosh etishni tashkil etish tergov organlarining faoliyatida muhim o'rin egallaydi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida tergov bo'linmalarining 2022 yildagi faoliyati yakunlari sarhisob qilinib, 2023 yilga mo'ljallangan ish rejalari muhokama qilindi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi, ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda barcha tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi rahbarlari va xodimlari ishtirok etdi. Hisobot davrida tergovchilar tomonidan yo'l qo'yilgan kamchiliklar ham muhokama qilindi. Ayrimlarga nisbatan tegishli intizomiy choralar ko'rilib, tergov faoliyatini takomillashtirish yuzasidan aniq vazifalar belgilandi. Shuningdek, o'z xizmat vazifalarini vijdonan bajargan, jinoyat ishlari doirasida tergovni malakali olib borgan hamda yuqori ko'rsatkichlarga erishib, hamkasblariga o'rnak bo'layotgan bir guruh xodimlar tantanali ravishda diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Ushbu tadbir jarayonida 12 oylik davomida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha bir kichkinagina xizmatlarimiz uchun yuksak mukofotga sazovor bo'ldim. Shuningdek, ko'p yillar davomida tergov sohasida namunali xizmat olib borgan xodimlarni nafaqaga kuzatish marosimi ham o'tkazildi.